Ha, yigit. Yana nimang qoldi tikishga? Tikvor. O'ynavoramiz. To'xtang, to'xtang. Bor, bor. Bor. Xotinimni tikaman. Bo'ladimi? Xotinimni. Bo'ladimi? Yo'q. Uyingda 19 ga chiqqan singling bor ekan. O'shani tikasan. Nima? Nima deyapsan? Nima? Menga qara, o'zingni bos. O'tirma bundoq. Nima deyapsan? O'tir. E, o'zingni bos. Ha, честь ingga tegdimi? San aytayotgan xotining ham kimnidir singlisi, kimnidir qizi bo'ladi. Birovni hayotini qimorga tikishdan oldin shuni o'ylab ko'r. Pichoqni oldin o'zingga, keyin boshqaga urasan. Endi o'zlaringni pul kalitlaringni yig'ishtirib ollaringda boshqa qimor o'ynaganlaringni eshitmay. Agar qimor o'ynaganingni bilib qolsam, yomon qilaman.